Sizlarga yana bitta yangilik: mini Napoleon retsepti bilan bo'lishaman. Hozirgi kunda rosayam trendda. Zakazlarga bemalol tayyorlasangiz bo'ladi. Qani, ketdik. Eng avvalo idishimizga un bilan sariyog'da urvoqqa olamiz. Alohida idishda suv, xum, уксус, bir chimdim tuzni solib, yaxshilab aralashtirib, boyagi massamizga solib, yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirimiz yarim soat dam olsa, undan ham yaxshi yoyiladi. To'liq retseptini har doimgidek описание da yozib qoldiraman. Iloji boricha yuqaroq yoyishga harakat qilinglar. Mana, meniki juda ham yuqa, tagi ko'rinadigan bo'lib yoyganman. Qaranglar, xohlasalaring, mana shunaqa трубочка ni насадка siga o'rab olganman. Agar sizda shunaqa temir qolipingiz bo'lmasa, folgadan foydalansangiz ham bo'ladi. Orasiga qalinroq cho'p qilib, folgani o'rab olsangiz, qattiq turadi. O'shani keyin o'rab olaverasiz. Kremini tayyorlashni boshlaymiz. Kremiga sariyog', сгущёнка ni yaxshilab взбивать qilib olamiz. Mana, videoda ko'rsatilgandek, ustini kremga botirib, krem qanchalik suyuq bo'lsa, uncha yaxshi ushlamaydi ustiga. Quyuqroq qilganman. Keyin chekkalaridan qolgan крошка sini chopper yordamida olib, крошка siga bulab olamiz. Videom yoqqan bo'lsa, layk va подписаться bosib qo'ying. Meni blogimda bundan ham zo'r videolarim bor.